Boramiz Olim xo'jaligidan, Naymanov Qori fermer xo'jaligidan bir tuya, bir soy, ikkitani 20 million so'm. Yangi chorvador fermer xo'jaligidan, Dong'ir fermer xo'jaligidan bir tuya, bir soy, ikkitani 15 million so'm. Yangi chorvador xo'jaligidan, Tog'li hudud chorvasi fermer xo'jaligidan Furqat aka Safarovdan bir tuya 5 million so'm. Laylagiya xo'jaligidan, Muhammad Nazir Dalasi fermer xo'jaligidan Eshamatov Qahramon polvondan bir tuya. Zomin xo'jaligi, Zomin Tuprog'i fermer xo'jaligidan Mirzoqov Hasanboy akadan bir tuya, bir toy. Xudo xohlasa, do'stlar, juda katta katta o'zgarishlar yurtimizda. Bizni odatimizni bilmak istasang, biz. Ana, Ha, jonim ko'rsin. Qurilish maydoniga tuya! Mahkam bu. Ruslan polvon aka, qara tuya! Ha, jonim ko'rsin. Ana, mahkam, mahkam, mahkam. Mahkam bu, mahkam bu. Молодец. Navbatdagi Молодец. Sana 300 borish, sana 500 qaytish. Ruslan polvon. Ruslan, aziz do'stlar. Jizzax saroyidan Babajon qassobning mashhur Maradonasi. Maradonada mashhur Maradonani Ruslan polvon tuya 500 000 so'mga tashladi. Sana 300 borish. Aka, polvon aka.